Imas oson bumaydon ichra turmoq. Nizomiy panja sira panja urmoq. Kerak sher olida ham sheri jangi. Agar sher olmasa bor palangi. Yo'q ersa jami bo'lsa barsdek yuz. Alardin hosili yo'q g'ayr tufyuz. Agarchi yildun ermas bahriga bok. Bale minchoq olur chun bo'ldi ko'lok. Men jahondan ketdim u, kechmas mening jonimdan el. Men erik jondan yedum, chekmas ilik qonimdan el. Tosh toshimdan baski, rusvoliq o'ti lovlov yonar. Har tarif yo'ldan chiqarlar, o'lsalar yonimdan el. Baxtim uyqusiga go'yo sir surudidur hazin. Ko'yda bu kim uyumas har tan ahvonimdan el. Tanimaslar bir-birin, yoqqan mazallar gardidin. Surg'ol holim kirib, chiqquncha vayronimdan el. Kecha kelgumdir divon, ulsan bugunroq kelmadi. Ko'zlarimga kecha tong, opquncha uyqu kelmadi. Lahza-lahza chiqdim-u, chekdim yo'lida intizom. Keldi jon og'zimga yu, ulshoxi va tho kelmadi. Orazidek oydin erkanda, ger etdi ehtiyot. Ro'zg'orimdek ham ulg'onda, qorong'u kelmadi. Ul parivash hajridin kim, yig'ladim devona bor. Kimsa bor mu kim, anga ko'rganda kulgu kelmadi. Talibi sodiq topilmas, yoqsa kim qo'ydi qadam. Yo'l hakim avval qadam, ma'shiq o'tro kelmadi. Ey Navoiy, boda birla xurram et ko'ngling uyin. Ne uchun kim boda kelgan uyga qayg'u kelmadi.